Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Yo'q, bu alaqushchi o'ylagan quduqday chuqur, mudhish zindon emas. Uzuniga 3-4, eniga 2-2.5 qadam keladigan zimiston bir ungur edi. Kechasi alaqushchini olib kelib qamaganlarida bu zimziyoxona unga chin zindonday mudhish tuyulib, tirnoqlarigacha zirqirab ketgan edi. Asta-sekin hushini yig'ib, qamoqxonani bir aylanib chiqdi. Alaqushchi umrida zindon ko'rmagan bo'lsa ham, uning dahshatlari to'g'risida bir-biridan vahimali ko'p gaplar eshitgan edi. Har qalay, bu hibsxonaga shukr qilsa bo'lardi. Yolg'iz bir narsa yomon. Hibsxona saroy otxonalariga yondosh bo'lsa kerak, dimog'ni yorib yuborguday qo'lansa bir hid kelar, g'adir-budir tosh devorlar oftob o'tkazmagani uchun juda sovuq va zax edi. Lekin ne chora? Uni ko'k saroyga, ilgarigiday Mirzo Ulug'bekning gulgun ziyofatlariga, shoirlar va fozirlar davrasida o'tadigan dilkash suhbatlarga emas, tamom boshqa joyga, boshqa muddaoda olib kelmishlar. Bu mudhish, kambar hibsxonadan uning qachon chiqishini, zotan tirik chiqadimi yo'qmi, buni yolg'iz Parvardigori olam biladi xolos. Bundan buyon unga yolg'iz bir narsa, sabot kerakdir. Sabot. Alaqushchi o'zini bosishga qancha urinmasin, go'yo qafasga tushgan sherday betoqat bo'lib, hibsxonada gir aylanar, qorong'ida turtinib, g'adir-budir devorlarni, temir qoplangan og'ir eshikni qayta-qayta paypaslab ko'rardi. Go'yo nafas yetishmayotganday tuyulib bo'g'ilar, to'lg'anar edi. Goho-goho hushiga kelib, qadamini sekinlashtirar, tor hibsxonani ohista aylanarkan, uning uchun endi bitta-yu bitta chora qolganini, u ham bo'lsa sabr toqat ekanini qayta-qayta ko'nglidan kechirar, lekin sal o'tmay bu ahdi esidan chiqib yana toqatsizlana boshlar edi. Nihoyat holdan toyda chamasi, ko'z oldi qorong'ilashib, burchakdagi eski bo'yraga chordana qurib o'tirdi. O'tirgani hamon nechundir esiga enasi tushdi. Kecha kechqurun enasi Tillabibi yana kelgan edi. Mushtipar kampir. U oqsaroydan rasadxonaga no'xat solingan bir lagan palov ko'tarib kelibdi. Alaqushchi, garchi kampirning taomlarini yaxshi ko'rsa ham, uning tez-tez kelishini, kelib o'g'lining dunyodan soqqa bosh o'tayotganidan nolib, ko'z yosh qilishlarini yoqtirmas edi. Lekin bu safar ertalabdan nechundir ko'ngli g'ash bo'lib, o'zini noxushroq sezib yotgani uchunmi, enasini ko'rib suyunib ketdi. Maram Chalabiyga aytib, tanchaning qo'rini yangilatib, kampirga joy solib berdi. So'ng uchovlon tancha atrofiga o'tirib dasturxonni ochishdi. Ziravorlar solinib, alaqushchi suygan qora murch sepilgan issiq palovning xushbo'y hidi tor hujrani to'ldirib yubordi. Lekin ular hali palovga qo'l urmagan ham edilarki, tashqarida allaqanday g'ala-g'ovur ko'tarilib, xonaga 3-4 nafar navkar yopirilib kirdi. Navkarlarni ko'rgan alaqushchi bilan Miram Chalabiy o'rinlaridan sakrab turishdi. Tillabibi esa avval o'tirgan joyida bosh saraklab behush serayib qoldi. Lekin alaqushchini olib chiqib ketayotganlarini ko'rib, apil-tapil o'rnidan turdi-da, pildirab kelib o'g'lini bo'ynidan quchoqlab oldi. Enasining unsiz yig'isi, so'ning ko'zlaridan tirqirab oqqan yosh tomchilari esiga tushgan alaqushchi vujud-vujudigacha qaqshab, sekin ingrab yubordi. U ko'zlarini yumib, tishini tishiga bosib uzoq o'tirdi. So'ng asta-sekin hushini yig'ib, o'zini qo'yishga tutindi. Nechuk to'lg'anasan, nechuk yosh boladay besabr, betoqat bo'lasan. Senga ne bo'ldi, ala? Haq taoloning sinovlaridan, bu mudhish hibsu zindonlardan qo'rqsang, nechun ustodning tilagiga rizolik berding? Boshda ustod ko'ksaroyga chaqirib, gardaningga bu xatarli yumushni yuklaganida nechuk xo'p deding? Nechuk bir bahona topib o'zingni chekkaga olmading? Yo shahzoda Abdullatov, Hazrat Nizomiddin xomush yanglig, bid'at va xurofot maddohlarining qo'lidagi bir qora cho'qmor ekanini bilmas edingmi? O'z padari pokiga qilich ko'targan bu mustabid hech bir kimsaga shafqat qilmasligini, mehru oqibatdan mahrum bir maxluq ekanini bilmas edingmi? Yo'q,
bilar eding. Ustodning boshida turgan qilich sening boshingda ham yarqirab turganiga. Ustod toju taxtdan judo bo'lsa, sening boshingga ham ko'p savdolar tushishiga aqling yetar edi. Aqling yetib turib, bu xatarli yumushga bel bog'lagan eding. Ilm ma'rifat yo'lida bo'lg'usi avlodlarga Ulug'bek ziyosidan bir nur qoldirmoq niyatida bu yumushga rizolik bergan eding. Bas, boshda hammasiga aqling yetib turib, bu xatarli ishga bel bog'labsen, alhol nechun tutraysen? Nechun telbalanib o'zingni u yoqdan bu yoqqa otasen? Sabri toqat o'rniga boshingni devorga urib faryod qilasen? Ali qushchi yana boyagiday istehzoli kulib qo'ydi. Bilib qo'y, ey allomai zamon, bu hibsxona, bu mislsiz sinov sen uchun hali bir halvodir. Alloh biladi, boshingda hali ne savdolar, ne sinovlar bor. Ehtimol, ustodning qutlug' boshini kesgan ma'shum qilich sening boshingni ham taningdan judo qilur. Ehtimol, qolgan umring shu tor, zax, zimiston go'rda o'tib ketar. Ehtimol, endi hech qachon o'zing suygan cheksiz koinotni, turlarda milt-milt yongan sirli yulduzlarni ko'rmassen. Ularning unsiz rozini eshitmassen. Qarindosh urug', yor birodarlaring, volidai mehriboning bilan abadul abad didor ko'rishmassen. Senku boshinga tushganini ko'rarsen. 70 dan oshgan mushtipar enangning holi ne kechadi? Ali qushchi suyak-suyaklarigacha zirqirab, istirob ichida o'rnidan turib ketmoqchi bo'ldi-yu, yana o'zini bosib, mayus bosh tebratdi. Sabot qilg'aysan, birodari aziz, hibsga tushganingga bir kun o'tmay, bunday betoqat bo'lsang, keyin ne qilasan? Boshinga bundan qattiq musibat, bundan yomon savdolar tushganda holing ne bo'ladi, azizim? Yo Parvardigor, osiy bandangni bu yolg'on dunyodan o'z rahmatingga chorlagaysan, va lekin yulduzlar to'la koinotni ko'rmoq va mushohada qilmoq, falak sirlarini idroq etmoq saodatidan mahrum qilmagaysan. Rasadxonani eslashi bilan ali qushchining ko'zi oldiga yana ustod kelib, ko'ngli xiyol ravshan tortdi. Ustod saltanat yumushlaridan bezgan yo ko'ngli allaqanday g'am andohga to'lgan mahalda hamisha rasadxonaga kelar, qo'liga olatlarni olib, falakka ko'z tikib, tong ottirar edi. Yoxuda yulduzlarni kuzatib charchagan, yoxud mutoladan toliqqan paytlarida qo'liga suyukli tanburini olardi. Ustod tanbur chertishda benazir edi. Shahodat barmog'iga oltin noxin taqib, ko'zlarini yumib, tanburni ohista chertganida kishining dilini allaqanday tiniq kuz oftobiday mayin bir mung chulg'ab olar, kishi nechundir yig'lagisi kelar, lekin ko'zdan oqqan bu yosh yurakni ezmas. Aksincha, butun anduh, butun dard, butun g'uborni yuvib ketardi. Noxin taqilgan barmoq tagidan oqib chiqayotgan bu hazin kuy, tasvir etish qiyin bo'lgan bu teran mung kishini qandaydir sofroq, yaxshiroq, mehriborroq bo'lishga undardi. Ustod o'zi ham tanburni chertib bo'lib kipriklarida miltiragan ko'z yoshlarini artarkan, g'alat narsada bu tanbur, g'alat narsada bu kuy deb qo'yardi. Goho bu foniy olamga kelganimdan pushaymon bo'laman. Umar Xayyom hazratlari aytgandek, bu dunyoga nechun keldim-u, nechun ketdim degan xayollarga borib, to'lib ketaman. Va lekin bir marotaba chorgohni eshitsam, barcha ko'hi g'amdan qutulib, kecha tug'ilgan go'dakday musaffo bo'laman. Fil haqiqat, bu dunyoga kelib, inson farzandi yaratgan bu bir kuyni eshitib ketmoq o'zi bir saodat emasmi, o'g'lim Ali? Nechora, tengsiz salohiyat egasi bo'lmish shunday inson bu baxtiqaro elning peshonasiga sig'madi. Nechora. Ala qushchi tagidagi bo'yradan mahsisining ichiga qandaydir hasharotlar g'ivirlab kirganini va darhol oyoqlari jazillab ketganini sezib, o'rnidan turib ketdi. Hibsxonaning qo'lansa hidi, zaxligi va sovuqligi yetmas edimi? Endi burga yukanaga yem bo'lishi qoldimi? Ali qushchi bir o'yi tong otdi chamalab, bir o'yi o'zini ovutish umidida tahoratga suv so'rab eshikni qoqdi. Hech kim javob bermagach, qo'llarini tuproqqa surtib tayammum qilgan bo'ldi-da, chakmonini yozib namoz o'qidi. Namozdan keyin yana xayol dengiziga sho'ng'idi.
qancha fursat o'tdi. Tong otdimi yo unga shunday tuyuldimi? Basharti tong ottiri shunday qiyin bo'lsa, bir umr hibsga mahkum qilingan mazlumlar qanday bardosh qilar ekan? Vaqt o'tmoqdami yo to'xtab qoldimi bilib bo'lmas edi. Daqiqalar shunday sekin o'tar ediki, nazarida tabiatning azaliy qonuni buzilgan. Kun chiqib botishi, qorong'i tun, yorug' kun, zulmat ziyo bilan almashishi to'xtagan, butun mavjudot harakatsiz, joy-joyida qotib qolgan edi. Tun bilan kunning farqini u faqat bir narsadan bilar, kechasi devor kavaklaridan chiqadigan kana va burgalar ko'payar, kunduzlari negadir kamayar edi. Har kuni ikki mahal temir tasmalar qoqilgan og'ir eshikning kaftakkina darichasi ochilib, qorovul piyolaning yuzidakkina arpa kulcha bilan bir cheti kemtik sopol kosada sovuq suv berardi. Alaqushchi bu suvning yarmini ichib, yarmi bilan yuz qo'llarini yuvgan bo'lar, arpa kulchani uchga bo'lib, bir qultum suv bilan uch mahal tanovul qilardi. Hibsga tushganining uchinchi yoki to'rtinchi kuni tun yarmidan oshgan edi chamasi, kanayu burgalar bilan olisha-olisha endi ko'zi ilingan alaqushchi eshik zulflarining shaldir-shuldirini eshitib cho'chib uyg'ondi. Temir qoplangan og'ir eshik yog'lanmagan g'ildirakday zorliq ichirlab ochildi-da, qo'llarida mashal ushlagan odamlar ko'rindi. Bir necha kundan beri yorug' ko'rmagan alaqushchi mashalga dob bera olmay ko'zini yumdi. Ko'zini qayta ochganida esa beixtiyor yuragi hapraqib ketdi. Bu sahada labini qilich kesib tirtiq bo'lib qolgan bir ko'zi g'ilay ko'sa yasovul bilan alaqushchi uni qayerdadir ko'rgan edi. Amir Sulton, Jondor, Tarxon turar, ularning orqasida mashal ushlagan ikki nafar yasovul ko'rinardi. Oyog'iga qizil saxtiyon etik, ustiga ko'k movut chakmon kiyib belini kumush kamar bilan bog'lagan, boshiga esa qunduz telpa kiyib, uchiga qizil popildiriq taqib olgan, bu popildiriq amirlik alomati edi. Amir Sulton, Jondor, Tarxon ichkariga kirmoqchi bo'lib bir qadam bosdi-da, ikkilanib to'xtadi. Uning qalin qoshlari ostiga yashiringan, sal qisiq ko'zlari alaqushchiga sinovchan tikilgan, go'yo uning irodasi bukilganmi, yo'qmi, bilmoqchi edi. Nihoyat u barvasta qaddini og'ir tebratib, Mavlono Alauddin ibn Muhammad alaqushchi hazratlari salomat bo'lsinlar, deb xitob qildi. Kinoya qilmoqchi, xayolida dedi alaqushchi. Beixtiyor ustodiga xiyonat qilgan lashkarboshilar to'g'risidagi mishmishlar esiga tushdi. Bundan chiqdi, Mirzo Abdullatov bilan til biriktirib, ustodga choh qazigan amirlardan biri shu kazzob Sulton Jondor ekanda. Ming xilayu nayranglar bilan ustodning kamoli ishonchini qozonib, amirlik lavozimiga ko'tarilgan, katta davlat orttirib nom chiqargan bu iblis alhol uni mazax qilarmishmi? Alaqushchi shu topda ajal bilan o'ynashayotganini bilsa ham, pichingdan o'zini tutolmadi. Shahriyori Falak iqtidor Mirzo Ulug'bek hazratlarining o'ng qo'li bo'lmish Amir Sulton Jondor Tarxon janoblari bu gulshani Firdavsga xush kelibdilar. Amir Jondorning ko'zlaridagi sinovchan ifoda so'nib, peshonasi tirishdi. U yer ostidan g'ilay yasovulga bir qarab qo'ydi. So'ng bir hatlab ichkariga kirdi-da, norg'ul gavdasi bilan eshikni to'sib, qilichining bandini ushlab-ushlab qo'ydi. Mavlono Ali, dedi u qovog'ini solib. Kamina ilm-fandan yiroq, qo'rs bir navkar edim. Ammo sizni aqlli, zukko alloma deb ehtirom qilar edim. Ta'assuflar bo'lg'aykim qattiq yanglishibman. Hayhot, fikrimiz bir yerdan chiqqandir. Ne fikr? Bandayi g'ofil ham sizni rahmatli ustoddan ko'p yaxshilik ko'rgan, uning eng sodiq amirlaridan biri deb o'ylagan edim. Nadomatlar bo'lg'aykim, faqir ham qattiq yanglishibman. Amir Sulton Jondor bir qadam oldinga yurdi. Uning uyqusizlikdan kirtayib qolgan ko'zlarida hayratga o'xshar bir narsa milt etdi. Lekin ikkinchi daqiqada bu hayrat so'nib, qilichini yarmigacha sug'urib oldi. Keyin negadir qayta shaq etib qiniga soldi. Taqasimon chiroyli mo'ylovining uchlari g'alati dikrayib, g'ilay yasovulga yuzlandi. Olib chiq. U shunday deb bosh irg'adi-da, shitob bilan yurib hibsxonadan chiqdi. G'ilay yasovulning ishorasi bilan uning ketidan alaqushchi ham chiqdi.
Mirzo Abdullatov ala qushchini hibsga olishga farmon bergan kuni yoq, usiz ham yopilgan rasadxona bilan Ulug'bek madrasasining darvozalariga qul furib, hamma talabi ilmlarni tarqatib yuborishga, ilm ahli ustidan esa nazorat olib borishga hukm chiqardi. Shahzoda bu farmonga imzo chekib muhr bosarkan, qo'li qaltiramadi ham. Zotan Hazrat Nizomiddin xomush kelib ketganidan keyin uning ko'ngli xiyla tinchidi. Dorus Saltana va Ko'ksaroydagi hayot asta-sekin o'z iziga tusha boshladi. Har subhidam unga yukunib, arzi ehtirom qilgani barcha zoti shariflar, arkoni harb va arkoni davlat, ayon va boyonlar, bek va bekzodalar Ko'ksaroyga tashrif buyurishadigan bo'ldi. Egnilariga lal va dur qadalgan zarboftun, avrasi kimxob, tulki va sifsar postin, boshlariga qimmatbaho qunduz selpak, tulki tumoq va oltin rang suvsar bo'rk kiygan bu kibru havo aslzodalar Mirzo Abdullatovning chiqishini kutib, salomxonada lashkarday saf tortib turishadigan shahzoda ko'ringanda esa go'yo Mirzo Abdullatov emas, sohibqiron Amir Temur ko'ragoni tirilib kelganday ikki bukilib sajdaga bosh egadigan bo'lishdi. Ular shahzodaning har bir so'zini jon quloqlari bilan eshitishar, har bir gapini Farmoni Humoyun deb bilishar edi. Kecha ertalab Dorus Saltana savdogarlari nomidan elchi bo'lib, bir guruh savdogarlar yukunib kelishdi. Ular quruq kelishmagan 12 nortuyaga toy-toy shoyi va ipak, movut va kimxob matolar, hind choyi va Chin mamlakatining billur idishlarini hadya qilib kelishgan edi. Savdogarlar Abdullatovga sihat salomatlik, ulug' baxt va shon shavkat tilab chiqib ketishdi. Ular chiqishi bilan saroybon kirib ta'zim qildi. Shoir Mir Yusuf Xilvati davlat panohimga izhori ixlos niyatida tashrif buyurmishlar. Shoir Mir Yusuf Xilvati shahzoda bu shoirning nomini qayerdadir eshitgan, hatto uning devoniga ham ko'zi tushgan edi. U masjidi jomiga shoshayotgan bo'lsa ham, negadir suyunib ketib, shoirni taklif qildi. Eshikdan boshiga gullik gilam do'ppi, egniga uzun banoras to'n kiygan yumaloqqina bir odam kirib poyga ketish cho'kdi-da, kaftlarini gilamga tekkizib, lablariga, qosh ko'zlariga surtdi. Shoirning bu hatto harakati shunday tez va kulgili chiqdiki, shahzoda beixtiyor iljayib, uni kursiga taklif qildi. Lekin Mir Yusuf Xilvati ko'zlarini yumganicha labi-labiga tegmay bidirlay ketdi. Faqiru haqir, sizday adolat maskanining shamsi ziyosi, saltanat tojining durri gavhari, nazm ilmining malikul kalomi shaniga bir she'r bitgan edim. Sizday tabi nazm lozim topsangiz o'qib bersam. Shahzoda yana o'zini kulgidan tiyolmay. Sizday so'z sultoni lutfan she'r bitib tur, nechun lozim topmas men dedi. Bosh ustiga, o'rningizdan turing azizim. Mir Yusuf Xilvati banoras to'nining keng etaklari orasida oyoqlari chalishib o'rnidan turdi. Qo'ltig'idan ipak matoga o'ralgan bir kitobchani olib ochdi va anorday qip-qizil, yum-yumaloq yuzi ilhomdan lov-lov yonib, ovozi hayajondan titrab o'qiy ketdi. Bobongiz fath etib shuhrat qozondi jumla dunyoni, bu olam ko'rmagay emdi, aningdek zoti a'loni, padari pokingiz umrin nuri rahmatga to'ldirdi, olib shohista otig'a, haqoni sayid unvoni, falak asroriga ilkin ko'tarib norovo sulton, falak qahriga uchrab o'z boshiga soldi g'avg'oni, Amirul Mo'minin taxti uzukka mos lal yangliq yarashga qutlug' olsin mulki islom ahli sarboni. Oxirgi misralarga yetganda Xilvatining ovozi hayajondan titrab ketdi-yu, ko'zlarini kitobdan uzib, shahzodaga qo'rqibgina qaradi. Uning ilhomdan gul-gul yongan yumaloq yuzida, qo'rquv cho'kkan ko'zlarida shunday zo'r bir iltijo bor ediki, shahzoda beixtiyor. "Tasanno sizga azizim, tasanno" deb yubordi. Bo'sh vaqtlarida o'zi ham she'r mashq qilgan va butun bir devon bitgan Mirzo Abdullatovga Mir Yusuf Xilvatiyning she'ri uncha ma'qul bo'lmadi. Garchi so'nggi bayti labida tabassum uyg'otsa ham, shahzoda bunday yalang'och nazmni emas, ma'nosi pardaliroq nozik she'rlarni xush ko'rardi. Lekin saroyga mashhur shoirlar va fozillarni yig'ib as-asayu dabdabali hayot kechirish ishqida yongan Mirzo uchun bu birinchi qaldirg'och edi.
U saroybonni chaqirib, xilvatining egniga zarboftun yopishni buyurdi va uni o'zi bilan masjidda jomiga taklif qildi. Mirzo Abdullatov Hazrat Nizomiddin Xomushning tilagi bilan Bibixonim masjidiga lutfan tashrif buyurib, xutba o'qishi lozim edi. Shahzoda Ko'ksaroydan birinchi bor chiqishi edi. Shuning uchunmi boshda ko'ngli negadir g'ash bo'lib, saroybonga ko'proq sipoh tayin qilishni buyurdi. Saroybon 50 nafar suvori tayinlagan ekan. Bunga saroy mahramlari va devon ahli qo'shilib, Samarqand ko'chalaridan ot choptirib o'tishganda go'yo katta qo'shin bostirib kelayotganday hamma yoq tasir-tusur bo'lib ketdi. Ko'chalarda hamon odam sirak edi. Ko'ksaroydan Bibixonim masjidiga boradigan katta ko'chaning 200-dagi do'konlarning aksariyati berk, faqat kulollar va sangtaroshlar rastasida g'ur-g'ur va taraq-turuq ovozlar eshitilar, hatto guzar va chorrahalar ham ilgarigiday gavjum emas edi. Bu holat nechundir shahzodaning ko'nglini hijil qildi. U shahar dorug'asi Meronshohga aytib, barcha savdogar va do'kondorlarga do'konlarini ochtirmoqni diliga tugib qo'ydi. Registon maydonidan o'tayotganida ham shunday bo'ldi. Allaqanday huvullab qolgan Mirzo Ulug'bek madrasasining bo'm-bo'sh sahniga ko'zi tushganda, qatl kechasi xurjun ko'tarib kirgan Amir Sulton jondorning sirli ishshayishi esiga tushib, eti o'shib ketdi. Bu mudhish tuyg'u faqat masjidi jomiga yaqinlashgandagina xiyol tarqadi. Bibixonim masjidining qo'sh tavaqali zarvarli darvozasi oldida uni Hazrat Nizomiddin Xomush boshliq butkul Dorus Saltana ulamoi zabardastlari, shahar dorug'asi Mironshoh boshliq ayon va boyonlari qarshi oldi. Hazrat Nizomiddin Xomush xutbai davlat o'qib, barcha ummati mustafolarning pushti panohi, saltanatning qiblagohi, shahzoda haqqiga uzoq duo qildi. Yana 10 ming namozxonning baravar ilohi ominidan yuksak peshtoqlardagi kaptarlar duv ko'tarilib, masjidi jomi larzaga keldi. Bu namozdan keyin shahzodaning dilidagi shubhalar to'zg'ib, ko'ngli yana ham ravshan tortdi. Rost, Balxdan kelgan xufiyalar noxush xabar keltirishdi. Hirot hokimi amakivachchasi Sulton Muhammad Mirzo Ulug'bek qatl qilinganini eshitib, Mavaronnahrga qo'shin tortib kelmoqchi bo'lgan emish. Lekin birlamchi Mirzo Abdullatov unga sulh saloh taklif etib, darhol boshqa elchi yubordi. Ikkilamchi Sulton Muhammad qish faslida yurish qila olmasligiga ko'zi yetar edi. Xullas, bu jihatdan ham tinch edi. Faqat bir narsa uni hamon qiynar, kechalari yopirilib keladigan mudhish vahimadan qutila olmas edi. Ko'zi bir zum ilinsa bas, go'yo xonaga birov kirganday, shamshirini yalang'ochlab tepasida turganday tuyulib, uyg'onib ketardi. Uyg'ongandan keyin esa har bir sharpadan yuragi o'ynab, tong otguncha mijja qoqmay yurib chiqardi. Shunday paytlarda xayolini biri-biridan sovuq, biri-biridan mudhish o'y-fikrlar chulg'ab olar, Dorus Saltanada unga qarshi fitna uyushtirilayotganday, bu fitnaning tepasida o'z jigarbandlari Mirzo Abdulla bilan Abu Said Mirzo turganday tuyular, nazarida fitnachilar bu ikki shahzodani hibsdan ozod qilib, qochirib yuborganday bo'lardi-yu, kechalari ular yotgan zindon va yertolalarni aylanib kelgisi kelar, faqat saroydan chiqishga jur'at etolmas edi. Ertalab esa salomga kelgan amirlarning ko'zlariga qadalib-qadalib qarar, kimki ko'zini olib qochsa, unga nisbatan ko'nglida yomon bir shubha uyg'onardi. Saroy mahramlari, hatto balxlik mulozimlardan ikki kishi xilvatda suhbatlashib turganini ko'rsa, yuragi orqasiga tortib ketar, nazarida ularning shivir-shivirlari bejiz emasday, go'yo unga qarshi ig'vo qilishayotganday bo'lardi. Aksiga olib, boya namozi jumadan qaytayotganlarida Hazrat Xomush yana Mavlona Alaqushchidan so'z ochib, xiyol tinchigan ko'ngliga qayta g'uluv soldi. Bir qancha allomai betahoratlarning nomi va xorijiy bedinlar yurtidan keltirilgan kitoblar ro'yxatini tutqazib, ehtiyot bo'lmoq kerakligini, zero saltanat osoyishtaligini buzadiganlar shu betafiqlar ekanini uqtirdi. Fitna ham, mu'min musulmonlarni yo'ldan uruvchi rindona kayfiyatlar ham shulardan kelishini qayta-qayta ta'kidladi.
Fitna so'zini eshitgan shahzoda titrab ketdi. U saroyga qaytgan zahotiyoq Alaxushchini chaqirtirib, so'roqqa tutmoqchi bo'ldi-yu, tunda keladigan uyqusizlik balosini o'ylab, bu yumushini kechasiga qoldirdi. Mana hozir Devonbegi keltirgan barcha muhobarai digarlarga imzo chekib bo'lib, unga ijozat berdi-da, Amir Sulton jondorni Alaxushchiga yubordi. Thank you.